Yo, lady bilan jentlmenlar, hammanglarga assalom. Bugun mana sizlarga sallapan o'yin topib olganman. Qanaqa sallapan o'yin desanglar, men bu yerda ruh bo'lar ekanman. Endi rolimiz shunaqa, ruh. Mana taralayotgan nima deyayotganlar bo'lsa, bu meni ovozim. Ya'ni mikrofondan chiqayotgan ovozni bu o'yin yozib olar ekan, mana bu qaranglar. Ruhman-ku men, ey! Bu o'yindan maqsad nima? Bu o'yindan maqsad mana missiyalar beradi, qanaqadirlar missiyalarni bajarib, uyda egasidan qochishimiz kerak. Uyda egasini ammo yuragini tushiraman endi. Devorlarni chekirib chiqsak bo'lar ekan mana. Uyda egasi qani? Qo'rqitaymi uyda egasini? Qani, bu yerda bormi? Yo'q. Voy, buni bolasi anarog'i, buni qizi strimer ekan shekilli. Ey. Mikrofonni qaranglar, ey. Ye, men o'g'irlab olib ketaymikin uyimga? Keyin olib ketamiz, keyin. Buni ham kompyuterni tutaylikmi? O, kompyuter kodlanmagan-ku buni. Mana uyda egasi. U kelishni ko'ryapsizmi? Чё-то xafa ha nimagadir. I, bizni ko'rdi, qoch. Bizni ko'rsa, biz резко qocha olmaymiz, biz ruhimiz-ku biz. Брат, baqirmang. Ye, voy, vo, uni ko'zlari qizarib ketar ekan uni. Qarab turar, yomon qo'rqitaman. Orqasidan sekin boramizda. Sekin boramizda. Su! Bo'ldi. Брат ni yuragi u ko'tiga tushdi buni, qoch endi. Rangini o'zgartiradigan nima bilandir yuv debdi. Demak, bu bilan yuvmaymiz. Paypaqni rangini nima o'zgartiradi? Bo'yoq o'zgartiradi, конечно. Qanaqadir bo'yoq topamiz endi, bo'yoq. Murabbomi? Давай shu bilan yuvor. To'xtanglar, bitta murabboga пончик qo'shamiz. Bitta пончик bilan murabbo paypaqni shirin qiladi. Ana bo'lmasam. Qani? Qani, yuvchi endi. Start boschi, qani. Qani, qani. Ana, missiyani bajarding dedi. Sariq paypog'imiz qanaqa rang bo'lib chiqarkin a? Qani, rangi qanaqa bo'ldi? Rangi tilla rang bo'lib qoldi. Sal pal yaltirab bo'libdi xolos. Shira bo'lib, ha, mayli, kiyaveradi. Kiyaveradi. Keyingi missiyaga o'tamiz.